Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. Botanika bog'ida test o'tkazilishidan boshlaylikmi ko'rsatuvni urush tepish va jirkan jazo bilan jazolangan ayol kishi haqida gapiraylikmi? 27200 AQSh dollari pora haqida gapiraylikmi yoki jo'naraqqa cho'kib halok bo'lgan bolakay nima uchun bunday qismatga duchor bo'ldi degan mavzuni gapiraylikmi? Qaysi haqiqatan ham o'sha ko'pchilikni e'tiborini tortgan mavzuga menimcha birinchi yondashsak to'g'ri bo'ladi. Bu Yangiyo'l tumani Jo'nariq kanaliga oqib ketgan 1 yosh u 10 oylik Umidjonning taqdiri haqida gapirsak, ushbu taqdir haqida markaziy studiyaning avvalgi sonlarida gapirganimizdan so'ng uning otasi bizga SMS orqali murojaat qildi. Kelsangiz asl vaziyat qanday ekanini ko'rsataman kanal atrofidagi vaziyatni degan fikrlardan aytgan muxbirimiz Dilafruz Jo'rayev ana shu manzilda bo'ldim. Kim bu? Umid. Kim? Umid. 1 yoshi 10 oylik bo'lgan Umidjon 9 avgust tushdan so'ng ham akasi Xurshidjon bilan o'ynayotgan edi. Peshkan yuradi birinchi. Kim? Lekin o'sha kuni 18:30 larda bolakay mitta oyoqlari bilan hovli bo'ylab yurib, u yortidan oqib o'tadigan Jo'nariq kanali tomon yo'l oladi. Chiqdik, qidirdik. Endi biz suvda deb o'ylamadik-da. Chunki kelmasdi suvga. Bu yerda qarasangiz, qoqiladigan joylar ko'pda. Xayolimiz ko'chada deb o'yladik-da. Shu bilan ko'chaga ovora bo'lib, men xayolim yana suvga urdi-da. Tushdim, shu yerdan oqib nari betga o'tib, qidirdim. Qora ko'prik degan joy bor. Shu yetgacha borib qidirib, xullas topa olmay yig'lab keldim-da. Oila ming gumonda bo'lib ichki ishlar organlariga murojaat qilishgan, ammo Umidjon u paytda baliqlar bilan birga suv ostida oqardi. Tarvuzxo'r mittivoyning ko'zlari uzum donalaridan biroz kichik va qahvarang. Kipriklari esa beozor tikandek. U akasi Xurshiddan yuvoshroq bo'lgan. Ko'z yoshlardan toliqqan ona farzandini shunday eslaydi. Beozor edi, darasi ham. Shu paytgacha hech anaqa zarari tegmasdan o'zi yurardi, indamasdan. 2 minut ichida suvga tushib ketdi. Umidjonning dadasiga ko'ra xonadonning orqa tomonida 2 yil avval devor bo'lgan. So'ng buzdi-buzdilar avjlashib shu kanal qurilgan edi. Hozir suv oqib o'tgan katta manzil bo'yicha kamchilik yo'q. Lekin nega ish tugagan joyda haligacha himoya qiluvchi panjaralar o'rnatilmagan? Agar Yangiyo'l tuman mas'ullari hali kanal bo'yicha qurilish ishlari ketayotgan edi degan vajni keltirishsa, odam bo'yi bo'lib ketgan yashil o'tlarchi degan savol qaddi bukilgan ota va ichi yemirlayotgan oilani bezovta qilaveryapti. O'tga qatti odam tushsa vaqti kelsa chiqmagan. Hozir devor qilganimiz foydasi yo'q-da. Oz devor qilamiz. Yana buzib ketishadi. Yo'l qilamiz, u qilamiz, kirilar chiqarib yana buzib ketishadi. Shuncha ish qilgan ishingiz foydasi yo'q-da. Bir tinlik. Na tunikamdek qilib, oddiy qilib to'sib ketganda ham boshqa gap edi. Agar yo'l qilib bera olmasa, de zabor qilib bersin yoki rishotka qilsin ustini. Yana boshqasining bolasi de bolam deb suvdan qidirmasin deb shu maqsadda men portalga sizlarga murojaat qildim. Bolani yo'qolganini eshitgan o'zbekistonliklar ko'ngil so'rash uchun qalban qatorlashdi. Qo'ng'iroqlar tinmasdi. Butun O'zbekiston eshitdi bu narsani, Yangiyo'l tikka turdi. Hamma topildimi bola? Topildim. Mana bitta bola chiqdi. Navoiydan telefon qilishdi. Namangandan qilishdi. Daj Rossiya, Turkiyadan qilishdi. O'sha musofir bo'lib ketgan anaqalar ham telefon qilishdi. Bolangizni topildimi? Men O'zbek xalqining bola jonligiga men ming rahmat. Shunaqa yaxshi odamlar borligi uchun men aytaman, dunyo turibdi. Agar allaqachon qiyomat bo'lib ketarmidi. Mittijon egasi 3 kun suvda oqdi. Uning jonsiz tanasini topish harakatda bo'lgan kuchlar qolib qashqadaryolik ustaga nasib qilgan ekan. 12 avgust kuni deyarli 30 kilometr naridan. O'sha yerda g'ish quyayotgan bolalar bor ekan, qashqadaryolik bola. O'sha qolipini yuvgani tushgandi. Opa dedi, hayron qolasiz dedi. O'rtada nima oqib kelyapti ekan deb qarab turdim. Shundoq oyog'imni tegigacha suzib keldi dedi. Qo'rqdim, olgani olaymi, olmaymi. Oqmadi boshqa, o'sha yerda shundoq aylanib turdi dedi. Yonimda ketmon bor edi, shundoq oldim dedi. Titrab ketdim, o'zim ikkita yosh bolam bor uyda. 3 kun ishla olmabdi. Men o'zi bolani rangini ko'rib, men tamom bo'ldim dedi. Qishgan ham bo'yiga cho'zilib ketgan bola. O'zi kichkina bo'lsa 1.70 bo'lar, bo'lsa 110 bo'lib ketib. Dambadan o'tadi, urilib, betonga urilib, bo'lay-bo'lay bo'lib chiqmaganiga shukr qilyapti biz o'zi. Yuragi bir mushtik ham kelmaydigan Umidjon topilgan kuni tushdan so'ng tuproqqa qo'yildi. Oila sabrni mahkam ushlab kun o'tkazyapti. Jo'nariq kanali haqida gap ochilganda esa, agar mas'ullar tezroq oqar suv atrofini panjaralar bilan himoyalamasa, kanal yoqasida yashaydigan boshqa oilalar ham jon xovuchlab kun kechiradi. Dilafruz Jo'rayev va Akmal Mansurov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya, Yangiyo'l tumani.